cuma günü ot yemeyi turadi. Sağ. Quyosh chiqqandan keyin bugun qiyomat boshlanmas ekan deb o'tga kirishib ketadi. Qiyomat kuni cuma kuni boshlanadi. Hazrati Odam alayhissalom cuma kuni yaratilgan. Cuma kuni jon kelgan. Cuma kuni jannatga kirgan. Cuma kuni jannatdan chiqarilgan. Cuma kuni o'lgan. Cuma kuni qaytgan. Cennette hem cuma var. Haddim ziyafatlar, Allah'ını haraç, dostlar bilen pazarlarga çıkış var. Lekin pazarga varışını ramayt, mahsus altın yakuttan kılgan çarkayalarda kuyaş o'tmaydi, içimlik içip bu dünyadan gapiradi. Ha falan vaqtida hali Muhammad'ın uyiga boruvdiga o'sha yaxshi bo'lgan ekan. Ertaga Muhammad shu domlalardan menga foto beruvdi, shunga namoz o'qib ketdim deb o'shani gapiradi. Bozordan qaytib kelguncha ko'chalarda qizlar yo'q. Ayol yo'q. O'zingizning chegarangizda Rasululloh aytgan ekanki, bir odamning eng kam berilgan jannatdagi chegarasi alfa sanatayni degan 2000 yil kerak chegarasini aylanib chiqish uchun. Uyga qaytib kelsa, xotinlar aytar ekan, hurlar. O, go'zal bo'lib chiroyingiz o'sib ketdi. Bozorga chiqqan. Bular bozordan borguncha deydi Rasululloh, uydagi ayollarning chiroyi ochib ketadi. Vah, zo'r bo'lsinlar. Allah Teala mingta xotin bersa, shuk etmaydi. Bu jannat. Bu to'polon, kazzoblik, buzuqlik, la yasma'u fiha lagwan va la kizaba degan Allah. Jannatda yolg'on, buzuq so'zlar, haqorat so'zlar, xafa bo'lish, molidan juda bo'lish, talafot bo'lish degan narsa yo'q. Bitta xafa qilmayman degan Allah. Kechasi kunduz 100 million yasam ham xato qabul qilmayman. Xafa bu dunyo. O'lim bu dunyo. Mashaqqat bu dunyo. Ha. Ma'qulmi? Yo'q, imom domlar boradimi yo'qmi demoqchiydim. Imom birinchi bosh. Agar imom bormaydi, u bir sharaf masalan bilmaydi. Yo'q, shu domlar jumoni o'qib berish kerakmi yo ta'ziyaga borish kerakmi? Jumoni boradi. Jumoni. Sizdan saqit emas u, mas'ul-ku. Tushundingizmi? Ma.